Alcatraz hamma biladigan juda dahshatli qamoqxona hisoblanadi. Siz u haqda ko'plab ma'lumotlar eshitgansiz, ammo bugungi videomiz ularga sira o'xshamaydi. Biz Alcatrazning barcha dahshatlarini ochib berishga harakat qilamiz. Nima uchun Alcatraz bunday mashhurlikka erishgani haqida ham video davomida bilib olasiz. Demak, sizlar Empire jamoasi videoni ko'rib zavq oling. Wow. Alcatraz qamoqxonasining barpo etilishi. Dunyodagi eng mashhur qamoqxona San Fransiskodagi kichik orolda joylashgan Alcatraz qamoqxonasidir. Qo'rqinchli eshitiladigan bu nomni eshitganlarning xayoliga birinchi navbatda orol emas, balki qamoqxona keladi. Alcatraz avvaliga harbiy baza bo'lib, u yerda harbiy asirlar saqlash uchun ideal joy sifatida ko'rilgan. 1861-yilda orolga turli shtatlardan asirlar kela boshladi. 1898-yil kelib, Ispaniya-Amerika urushi tufayli asirlar soni 26 nafardan 450 nafarga ko'paydi. 1906-yilda zilzila tufayli San Fransiskoning ko'plab qismlari vayron bo'lgandan so'ng, mahbuslarning ko'plab qismi xavfsizlik uchun orolga ko'chirildi. 1912-yilga kelib katta qamoqxona binosi qurildi va 1920-yilgacha 3 qavatli bino butunlay mahbuslar bilan to'ldirildi. Alcatrazda faqat juda og'ir jinoyat qilganlarga olib kelina boshlandi. U yerdan qochib ketishning umuman iloji yo'q edi. Sababi bino to'liq himoyalangan. Agar biror mahbus qochgan taqdirda ham hamma taraf suv. Suv esa juda sovuq. Orolning keyingi yer bilan tutashgan joyi esa 2 kilometrdan ko'proq. Hattoki kuchli suzuvchilar ham 2 kilometrlik sovuq suvdan suzib o'tishi amri mahol. Video davomida qochishga urinib ko'rgan odamlarning taqdiri haqida aytib beramiz. Bizdan uzoqlashmang. Mahbuslarning kun tartibi. Alcatraz qamoqxonasi qat'iy qoidalar bilan ham mashhur edi. Mahbuslar uchun qat'iy nazorat ushbu tuzatish muassasasining birinchi direktori Oltin qoida boshlig'i laqabli James Johnson tomonidan o'rnatildi. Mahbuslar jadvalga ko'ra 6:30 da uyg'onishadi, kamerani tozalash, tishlarni tozalash va boshqa gigiyena qoidalarga amal qilish uchun 25 daqiqa vaqt ajratiladi. 6:55 da esa hamma ovqatlanish uchun yig'ilishadi. Hamma o'z joyida bo'lsagina bunga ruxsat beriladi. Nonushta esa 20 daqiqa etib belgilangan, tushlik va kechki ovqat ham xuddi shunday belgilangan. Agar kimdir ovqatlanib bo'lib o'z idishlarini yig'ishtirmoqchi bo'lsa, maxsus xodimlar ko'zdan yosh keltiruvchi gazlardan foydalanishga majbur bo'ladilar. Kuniga 13 marta mahbuslarni qaytadan tekshirish majburiyati harbiylarga yuklatilgan. Mahbuslar uchun to'liq ish kuni belgilab qo'yilgan. Qamoqxona direktori Johnson yana shunday holatni yaratdiki, qamoqdagi mahbuslar jimlikni saqlashlar va belgilangan vaqt mobaynida umuman gaplashmasliklari kerak edi. Qamoqdan ozod etilgan mahbusning aytishicha, bu jimlik tashqarida bo'layotgan tirik hayotni eshitishga imkon bergan. Mahbuslarning ayrimlari telba bo'lib qolishgan, har xil qichqiriqlar, telbanamo kulgular eshitila boshlangan. Kimdirlar esa o'z joniga qasd qilish ko'rinib ko'rgan. Yulduzli mahbuslar. Alcatraz o'zining qat'iy qoidalari bilangina mashhur bo'lmadi, balki o'zining yulduzli mahbuslari bilan hammaning e'tiboriga tushdi va shu bilan birga qo'rquvga soldi. Alcatrazda juda katta mafiya gangsteri va boshqa turli xil to'dalarning mashhur jinoyatchilari qamalgan. Bulardan Arthur Barker, maxfiy jinoyatchi to'da a'zosi, qochishga uringanda otib o'ldirilgan. Yana biri Al Capone, juda katta mafiya to'dasi boshlig'i bo'lgan. U 1939-yil noyabr oyida qamoqdan chiqarilgan va 1947-yil toki o'limigacha Miami'da yashagan. Uning jinoyatlar haqida yuqorida ko'rsatib o'tilgan videomizda aytganmiz. Va ular bilan birga ko'plab mafiya a'zolari: Mickey Cohen, Bumpy Johnson, Elvis Carpins, Pulimiot Kelly, Rafael Cancel Miranda, Robert Franklin Stroud kabi mashhur odamlar bu yerda qamalgan. Alcatrazdan qochish. Alcatraz shunchalik katta himoyaga ega bo'lishiga qaramay, u yerdan qochishmoqchi bo'lishgan va sezganingizdek natija bermagan. Har holda rasmiy hujjatda qochishga erishgan odam haqida hech qanday ma'lumot berilmagan, balki yashirgan bo'lishlari ham mumkin. Bu albatta qamoqxona obro'siga putur yetkazadi. Sizlarga muvaffaqiyatsiz qochishlardan bir nechtasini aytib beraman. 1936-yil 23-aprelda Jo Bowers ismli mahbus ishlayotgan joydan qochishga urindi. Unga qarata o'q uzildi, ammo baribir qochavergach 15-30 ta qadam tashlab olgan jarohatlardan vafot etdi. 1937-yil 16-dekabrda Theodore Cole va Ralph Rowe temirchilik sexida ishlaganlar. Qo'riqchi ularni qarovsiz qoldirish natijasida ular derazani sindirish uchun maxsus moslama yasadilar va qochishga erishdilar. Ular qochgan paytda kuchli bo'ron bo'layotgan edi va ko'pchilikning fikriga ko'ra ular suvda cho'kib halok bo'lishgan, ammo ular hech qachon topilmadi. Ko'plab qochishga bo'lgan intilish aynan ish joyida bo'lgan. Bu safar ham mahbus ishlab turgan joyida qo'riqchini o'ldirib qochishga harakat qildi. Qo'riqchi o'ldi va mahbuslar tomga chiqib qo'riqchidan olgan qurollar yordamida boshqa bir qo'riqchiga qarata o'q uzishdi. Ammo buning o'rniga mahbusning o'zi halok bo'ldi. Ikkinchi mahbus esa hibsga olindi. Keyinchalik umrbod qamoq jazosiga hukm qilindi. Shunga o'xshash ko'plab qochoqlar o'limga hukm qilindi. Qo'rqinchli qamoqxonaning qulashi. Alcatraz 1963-yilga kelib, bir so'z bilan aytganda quladi. Mahbuslarning barchasi boshqa qamoqxonaga olib ketildi. Bugungi kunga kelib, Alcatraz jamoat muzeyi sifatida faoliyat yuritmoqda. Bu San Fransiskoning asosiy sayyohlik joylaridan biri bo'lib, har yili 1.5 millionga yaqin odam bu yerga tashrif buyurishadi. Siz kommentda dunyodagi eng dahshatli qamoqxona sifatida tarixda qolgan qamoqxona qaysi ekanligi haqida yozing. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying.